Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Mana Qozog'iston davlatidan qo'ylarimiz keldi. 400 bosh. Bu o'tgan videoda tushirgan payti video qildik. Ko'rgan bo'lsalaringiz, ferma to'la, hamma joy qo'y, mol, semiz mol, patsos, paltarash hammasi bor. Hurmatli do'stlar, mana bu qo'ylarimiz Edilbar, Kashtan va Hisor qo'ylarimiz. Bir 5-6 ta arashan ham bor, sariq arashan qo'ylarimiz bor. Endi hurmatli do'stlar, haqiqatan qo'ylarimiz zo'r, yaxshi, sog'lom. Boyagi degan bironta Xudoga shukr kasallikni ko'rganimiz yo'q. Yeb ichishlari zo'r, sog'lom. Qo'ylar juda charchog'i bor. Haqiqatan qiynaldi ancha, 5 marta, 6 marta qo'ydi tushir, ort bilan ancha vaqt ketolmadik. Hurmatli do'stlar, mana qo'ylarimiz haqiqatan zo'r, yaxshi, sog'lom. Bir 90% erkak, bir 10% urg'ochisi bor. Endi hurmatli do'stlar, buni qisqacha qilib narxini baholaydigan bo'lsak, hurmatli do'stlar, mana molimiz mana 70 ming so'mdan deyapman, mana sharalini. Semiz katta mol. Agarda shuni patsosi, paltarashkasi bo'lsa, bu yerga 80 ming, 90 ming, 100 ming, 110 minggacha narxi chiqib ketadi. Endi buni ham mol sifatida, qo'ylarimizni ham mol sifatida tahlil qilib, bularni ham hozirgi kunga 100 kilo, 120 kilo, 150 kilolik qo'ylarimiz 75 ming, 80 ming atrofda qo'ylarimiz bo'lyapti. Endi buni qo'ylarimiz yosh qo'zichoq bo'lgani uchun 4 oylik, 5 oylik, 6 oylik qo'zichoqchalar bular. Endi bularni ham mol sifatida patsos deb olib, buni narxini 110 ming so'mdan narxini baholadik. 20 kilo qo'ylarimiz, mana shu 20 kilo chiqayotgan bo'lsa 2 million 200 ming bo'ladi. 30 kilo chiqayotgan bo'lsa 3 million 300 ming atrofda puli bo'ladi. Endi hurmatli do'stlar, buni hozir qo'ydi to'shni analiz qilib, qaysi nechligini baholab bera olmaymiz. Shu uchun siqam kuymasin, kavob ham kuymasin deb buni narxini 110 ming so'mdan baho qo'ydik. Ko'proq olsa dastavka ham xalq ichida qilib beraman. Ko'proq olayotgan bo'lsa, qo'ylar yaxshi, zo'r, haqiqatan. Endi hurmatli do'stlar, hozir o'zimizning mana patsos mollarimizga qisinib berayotgan bo'lsak, 30 ming, 40 ming so'mga kuniga rasxod yeyapti. Qo'yga 400 bosh qo'y bo'lsa ham haqiqatan molda yemaydi. Men bostirib bug'doy yormani solyapman, haqiqatan. Oxirida ham ko'rsatib o'taman videoda. Endi xohlagan payti yeb, xohlagan payti yotibdi-da. Bularga hali og'ziga bug'doy, arpa hali tegmagan. Xudo xolasa, inshaalloh mana shularni 1 oy, 2 oy boqsa, haqiqatan kim olib boqsa, tez o'zgarar. Bular chorva mol qo'ylarda, bular chorva. Hurmatli do'stlar, mana boya aytganimizdek, mana shu oxiriga to'ldirib bug'doy yormani tashiyman. Xohlagan payti kelib yeydi, xohlagan payti suvini ichadi. Mana ko'ryapsizmi? Yemlari qanday turibdi. Xudo xolasa inshaalloh bu 1 oy, 1,5 oy, 2 oy boqsa normalniy qo'ylar bo'ladi. Og'ziga haqiqatan umuman yem tegmagan qo'ylar. Inshaalloh Xudo xolasa zo'r bo'ladi. Kim olsa baraka topadi. Mana e'tiborlaringiz uchun rahmat. Telefon nomerida aytayotgan bo'lsak, pastdagi raqamlarga telefon qilishlaringiz mumkin. 99lik 590 78 91 raqamga telefon qilishlari mumkin. Manzil Samarqand viloyati Jonboy tumani Eski Jonboy mahallasida.